Hammaga salom, men hali ham shu yerdaman. Xo'p, endi printer. Bu printer alohida 4 minut bo'ldi video. Shu atrofda. Xo'p, printer ko'ramiz. Printer. Xo'p, bizda qaranglar, printerni ko'pchilik biladimi? O'zi control panel qismi bor. Kimda bo'lmasa control panel qismi, pusk R ga control deb yozadi. Control deb yozadi. Inglizcha bo'lishi kerak menimcha. Control deb yozadi, OK tugmasini bosadi. Shu oyna chiqadi. Xo'p, bu yerda agar sizlarda monoqa ko'rinishda bo'lib qolsa, bu yerdan mana smile kategoriya qilsa, kategoriya to'g'rilaysizlar. Xo'p, mana bu yerda view device printers. Bizda quloqchinlar, mikrofonlar, printerlar, printer turlari ko'p mana, lekin faullari bor mana. 101 fax. Xo'p. Printer ko'p, lekin qaranglar, bu yerda chiqib turgan printerlar sonini qaranglar, 3 ta. Nega degan savollar tug'ilsa, chunki bu printer Windows o'zi ham tushadi, Microsoft deb yozib qo'yibdi. U kompyuterda ham bor, studentlarda va bu kompyuterda ham bor. Endi siz printer uстановка qilayotgan bo'lsangiz, u kompyuterga ham uстановка qilasiz va studentga ham uстановка qilasiz. Student kompyuterga ham. Va shu yerda chiqadi. Studentga. Xo'p, pauza print уже hech kim chiqara olmaydi. Pauza to'xtadi chiqayotgan joyda ham. Ochib qo'yishingiz mumkin, qulflab qo'yishingiz mumkin. Delete duplikat tez. Duplikatlarni bitta odam ikkita berib yuborsa, bir xil narsa berib yubordi, o'chirib tashlaydi, bittasini qoldiradi degan. Xo'p, buni men o'zim ofisda tushuntiraman, ishxonada, maktabda. Shuni ko'rib olamiz. Xo'sh, chiqarishi. O'sha ikkita tugma o'zi unutgandan keyin chiqadi. Ma'lumot qismida tanlaysizlar. Printerlar boshqarish mumkin bo'ladi shunda. Xo'sh. Bu videoni ham saqlab qo'yamiz YouTube'ga ham. Printerni alohida yana olaman va chiqaraman. Savollaringizni kommentariyada qoldiring, sinab ko'ring printerni. Menga yoqadi, o'zim sinab ko'raman, ko'p ishlataman. Endi o'quvchilarga mumkin emas, endi agar ofis ishxonalar bo'lsa, bu zo'r versiya. Maktab uchun ham bo'ladi. O'quvchi ko'p narsani berib tashlash uchun, berib tashlagani uchun to'g'riroq bo'ladi. Tolibjon Akinov sizlar bilan. Keyingi darslarda ko'rishguncha